Hashim akalar mana daraga kirdi, Qorasuvdan tayyorlagan brendimiz mana. Съёмка qilib qo'yyapmiz. Съёмка lari mana kimdek ketyapti uzun. Mana akalar. Bir xil qilib mana aka. Mana aka. Ishimiz. Ko'ryapsizlar aka. Bu baryer qilgan ishlarimiz mana aka. Qilgan ishlarimiz ko'rolanglarni chiroyli qilib, go'zal qilib, bu навес i bor ekan. Навес ekan. O'zimiz qildik, chiroyli qilib, materiali, краска si, xizmati, elektrasi, краска si bilan qilib beryapmiz. Qayerga xizmat beramiz? Telefon nomerlarim 97lik 204 47 47, 50lik 551 47 47. Qanaqa kimga qanaqa xizmatlar bo'lsa, aksiyada qilib beramiz mana chiroyli qilib. Aka, qilgan ishimizga 100% javob. Buni ichida materiali, xizmati, yo'l kira, elektr краска lar bilan qilib beramiz mana. Съёмка olingan narsa. Uy egasi mana xursand bo'lib, ishimizni qabul qilib oldi. Shu javob beramiz, hammaga javob beramiz albatta. Ko'raveradi. Uydan xudo xohlasa, telefon to'pqonlarimiz. Telefon nomerim 97lik 204 47 47.